Bu обзор imizda мицеллярная вода, гиалуронка. Ichida гиалуронка si bor мицеллярный вода miz 270 ml va bu эффективно очищать qilib beradi. Ko'zdagi makiyajni, yuzdagi, labdagi hamma makiyajlarni judayam zo'r очищать qilib beradi va hamma tipdagi, hamma mana tana, hamma har xil mana bir xil quruq yuz, комбинированный yuz bo'ladi. Yog'li yuzlarga hammasiga to'g'ri keladi bu мицеллярный suvimiz va мицеллярный suvni birinchi navbatda ватный diskda смочить qilib, yuzni yaxshilab artib tashlaymiz. При необходимости deyilgan, yuvsa bo'ladi. Xohlasanglar, betlaringizni suvda shunday yuvib tashlasanglar bo'ladi, xohlasanglar, kerak emas. Xohishlaringizga qarab, hamma yuz turiga tushadi. Mana состав i judayam aqua, ichida hamma nimalari bor. Госстандарт dan o'tgan, 270 ml, barakali va halol. 18 oy срок годности, mana chiqqan дата si bu yoqda yoziladi. Anaqa katta barakali, mana shunaqa zo'r мицеллярный suvimiz. Tavsiya qilaman hammaga va hamyonbop narxlarda.